Hammaga салюты, bloger opani singlisi bilan bir kuni. Va nihoyat singlim bilan bir yil deganda ko'chaga chiqdik, aylantirgani olib chiqdim. Qayerqa borasan desam, ramen yegani boraman dedi. Qoyil qoldim. Boshqa joy yo'q biz taraflarda. Rostini aytsam, hazilsiz, man shirinchamni judayam yaxshi ko'raman va nihoyat vaqtim paydo bo'lganidan xursandman. Qayerga borishdan qat'iy nazar singlim bilan любой joyga boraman, любой joyga olib boraman. Man uyda tayyorlaydigan ramenimni bu yerda заказ qilib oldik. Hayron qoldim, честно. Uyda esa bo'lardi. Bu yerda kamera borligini bilmasdan qo'rqib ketganini qaranglar. Shirincha. Ramen tayyorlayotgan paytimda kadrda orqasida singlim xursand bo'lib aytdim. Xursand bo'lma, o'zingga ham pishir dedim. Va nihoyat biz endi burunduqlarga o'xshab ramyonni yeyishga tayyormiz. Albatta, u mani ramyonimni o'g'irladi, maza qilib yedi, man unikini yedim. Tushundimki, maniki yaxshiroq, qaytarib berdim. Kimdir qo'shganimizdan keyin undan ham mazali bo'ldi. Singlim manikini yemoqchi edi, bera olmadim. Eshitmaganga olib o'zimni suvimni ichib o'tirsam, majburligidan o'zini ramyonini yeb o'tirdi.